Qardaşlar, yaxşımısınız? Yine Taza Şuramız iş başladı. Xuda xalasa birinci işini xalqa su verişdən başladı. Yine bu nasosunu atacaq. 250'likten yine iki nasos koyatırmız. Xuda xalasa elat indi bir sudan yönəlişi gerek deyə ümiddəmiz. Yine elatımızın karıları həmməsi şödə. Yine yaşlı, ulu kiçik, həmməsi xidmətdə yine. Xuda xalasa ustanovka cərəyanları bu tutdu. Yine görə kimdə kim bir garajın altında yerləri bolsa, bir gelingler iltimas, qarashinglar. Bir iki adamın iş emas bu. Su bolsa həmməmizə yaxşı, elat su içədi. İltimas. Gelingler bir qarab oturmalı. Yardım vereli bir-birimizə. Yine veclərinə gəldik. 250'likten iki nasos taşıyacakmız. Sonraki işler yatadı. Yine argını atladık yine. Nasosunu. Görüp para verəslər. Yine ustanovka cərəyanlarını göstərəmiz. Su çıxarışını göstərəmiz. Xuda xalasa. Görüp para verəslər birinci qism.